Botir aka, bu tarozingiz kichkina. Qanaqa odam o'zi, menga bitta ko'rsating. Aka, нереально, ishoning. Taroz bormi ishqilib? Tarozdan muammo yo'q. 223 kilo, Botir aka. Eh, bo'ldi aka. Boshlaymiz bo'lmasam. Birinchi очередь da check-up qilamiz. Gormonlarni Gormonlarni sezamiz. Gormonlarni to'g'irlab turib, dieta, тренировка, basseyn 10 kunda результат qilamiz. Demak, qadrdonlar, proyektdamiz va biz operatsiyasiz ozish proyektini boshladik. 38 kun Bakuda bo'lsam ham, lekin aynan shu insonlar juda katta motivatsiya berishdi va shu akalar Rashid aka, Botir aka Put Cityda birgalikda shu bolani ozdirmasak bo'lmaydi. Xudo xohlasa, va biz proyektni boshladik. Bizni kuzatishda davom eting. Biz operatsiyasiz ozamiz.